shaffof qurilish platformasidagi qulayliklardan yana biri, misol men o'zim 12 yil bo'lgan bo'lsa qurilish boshlaganimizga faoliyatni. Hozirgi kunda davlat byudjetida kirgizilayotgan davlat obyektlarini shaffof qurilish orqali bemalol ma'lumot olish mumkin. O'sha tenderlarga shaffof qurilish orqali qatnashish mumkin. Oldingi ortiqcha qog'ozbozliklar yo'q o'sha. Davlat tashkilotlarining o'zini hamma tizimlari bir-biri bilan chambarchas bog'langan. Bu shaffof qurilishlar shakllantiriladi. Har qanaqa qurilish tashkiloti tenderga qatnashishdan oldin uni reyting ballari shaffof qurilishda platformani o'zida joylashtirilgan. Bu borilganda paket borishidan oldin u qurilish tashkiloti to'g'risida ma'lumot aniq va tiniq ko'rsatilgan bo'ladi. Yonimizdagi qurilish tashkilotlari, qurilish obyektlari hammasi ochiq, oydin. Oldingiga nisbatan farq qiladigan tarafi bu korrupsiya deyarli yo'qqa tushyapti. Bu hurmatli prezident tashabbusi bilan kiritilgan loyihalar amalga oshib, tatbiq ham qilinib bo'ldi.